Biz boshladik. Hech eshitganmisiz? Boy insonlarning kasalligi. Podagra. Mol go'shtini ko'p iste'mol qiluvchi insonlardan kelib chiqadigan kasallik turi desak bo'ladi. Nima qilish kerak? Karam. Bizga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsata oladi. Nima qilamiz? Mas tayyorlaymiz. Bu bo'g'imlarda yig'ilgan oqsillarni juda ham yaxshi tozalab berish xususiyatiga ega. Infeksion kasalliklarni oldini olishda juda ham muhim o'ringa ega. Har bir inson o'ziga o'zi tabib bo'lish kerak. Assalomu alaykum yaxshilar, biz boshladik. Demak, biz yana o'zing tabib ko'rsatuv orqali siz bilan ko'rishib turibmiz. Assalomu alaykum aziz do'stlar, qog'oz qalam olib teleekranlarga yaqinroq o'tirib olishingizni so'raymiz. Kasalliklar turli tuman bo'ladi. Mana hech eshitganmisiz? Boy insonlarning kasalligi. Albatta eshitganman. Nima kasalligi? Podagra. Ssenariyni o'qibsiz. Ssenariyni o'qibsiz, siz bilmasdingiz. Shu qatorda albatta men aytmoqchi edim. Nafaqatki boylar, juda ham hammamiz bilgan Leonardo da Vinci hamda Aleksandr Makedonskiy aynan shu kasalga duchor bo'lishgan. Agar unaqa deydigan bo'lsangiz, o'sha hamma o'zimizda o'tgan boylar ham bu kasallikka duchor bo'lishgan. Bilasizmi nimaga? Nimaga? Sababi. Bu kasallikni asosiy keltirib chiqaruvchi sabablardan biri bu oqsilga boy bo'lgan ovqatlarni iste'mol qilish, ya'ni go'shtni ko'p iste'mol qilish. Aynan mana shu go'sht mahsulotini parchalanishi natijasida, demak, mochevina kislotasini qon tarkibida ko'payib ketishi va ularni bo'g'imlar orasida yig'ilishi natijasida, demak, mana shu kasallik rivojlanishi mumkin ekan. Aynan mana shunday holat yuzaga kelmasligi uchun biz iste'mol qilayotgan oziq-ovqatlarimiz, xususan oqsillarimiz yaxshi parchalanib hazm bo'lishi uchun nima qilish kerak? Bizning 5-ta bugungi retseptimizdan foydalanish kerak. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Unday bo'lsa, keling, mutaxassisimizni taklif etamiz. Bugun yaqinroq kelasiz, podagra kasalligi haqida 5-ta eng samarali retsept sizga taqdim etiladi. Demak, bugungi mehmonimiz Tabobat akademiyasining a'zosi Firuzapa Temirova bo'ladilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisizlar? Tabiblar orasida turli tabiblar bor. Mana xususan bizni ko'rsatuvimizga tashrif buyurib, o'tlardan damlama tayyorlaydigan tabiblar. Lekin men sizni xuddi shu buyoqqa kelib, qandaydir taom tayyorlaydigan tabib sifatida ko'raman. Kelishingizni intizorlayman. Har doim ham hamma kasallik uchun ovqat ham muhim o'rin ham egallamaydi. Bugungi podagra kasalligi xususida aytib o'tmoqchiman. Asosan mol go'shtini ko'p iste'mol qiluvchi insonlardan kelib chiqadigan kasallik turi desak bo'ladi. Chunki mol go'shti hazmi juda ham sekin. Qo'y go'shtimiz tez hazm bo'ladi. 4 soatdan 8 soatgacha. Mol go'shti 48 soatda oshqozonda hazm bo'lar ekan. Ehe, bu gapingizdan keyin menimcha hamma qo'y go'shtiga o'tib ketsa kerak. Lekin qo'y go'shtini ham o'ziga yarasha ko'rsatmalar bor. O'zining ham cheklovlari bor, o'ziga yarasha uning hidi, o'ziga yarasha uning mazasi, o'ziga yarasha uni allergik xususiyatlari ham bor. Shu bois ham endi har bir inson o'ziga mos tarzda tanlab olish kerak, lekin muhimi me'yorga e'tibor berish kerak. Albatta, me'yor. Demak, agar podagra kasalligi kuzatiladigan bo'lsa, endilikda o'sha bo'g'imlarda shishlar, qiyshayishlar, mana shunday o'zgarish deformatsiyalar kuzatilsa, bunda insonlar xurujlar vaqtini kamaytirish maqsadida qanday bizni 5-ta retseptdan foydalanish kerak? Biz birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatishimiz mumkin. Xo'p. Ya'ni kasallik avj olgan vaqtda eng hammamizning xonadonimizda mavjud bo'lgan karam bizga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsata oladi. Buni nima qilishimiz mumkin? Buni barglarini bo'lib, iliq suvga solib yoki bo'lmasa o'zini salgina ezib olib, og'rigan bo'g'imlarga boylashimiz mumkin. Xuddi shu o'rinda kartoshkani ham aytib o'tish mumkin. Qirg'ichdan chiqarib, og'rigan bo'g'imlarga bog'lab qo'yib, 2 soatdan keyin yechilsa, podagradagi ishlarni oldini oladi. Podagra kasalligi o'ziga xos belgilar ostida, ya'ni og'riqlar, shishlar ostida kechadi. Biz berayotgan bu birinchi retseptimizdagi tavsiyalarimiz odatda shishlar va og'riqlardan oladi, lekin asosiy keltirib chiqaruvchi sababni bartaraf etmaydi. Yo'q. Asosiy sababini uni uchun boshqa retsept. Demak, hozir birinchi retsept bu tez tibbiy yordam sifatida qo'llaniladigan karam yoki kartoshka. Shishlarni oldini olish. Demak, bu bizning birinchi retsept hisoblanadi. Ikkinchi retseptimiz uchun bizga limon kerak bo'ladi. Xo'p, damlama tayyorlaymizmi bundan? Yo'q. Nima qilamiz? Mas tayyorlaymiz. Umid bilan kutib turganimda balki limon surtma damlab ichamiz degan so'zlarni. Demak, limondan biz surtma tayyorlaymiz. To'g'ri. Ha, nimalar kerak bo'ladi bizga yana? Bitta limon. Xo'p. Hamda tuxumni sarig'ini ajratib olib berasiz. Xo'p, tuxumni sarig'ini ajratish kerak. Hurmatli tomoshabinlar, juda ham qaltis nomer bo'ladi. Hayotimda birinchi marta ajratishga harakat qilaman. Aybga buyurmaysizlar.
Блендер доласыз. Бізге блендеріміз керек. Блендерді. Бізге тұқымыз арығы керек, орын? Тұқымыз арығы керек, орын. Чынарлы. Демек, лимонларыны жайлыйымыз блендерге. Лимонларыны соғыламыз. Хоп. Тұқымыз сарығыны қошамыз мұ? Екі ақыны мұ? Сарығыны. Сарығыны, демек, бекі. Хоп. Мені айзылар қолымдан келді. Мені сарығыны, елғыз ұзыны қашадек. Енді бізге асар керек олар. Енді қазір шүнші масалық салдыңгізу бір савал берішке қорқып тұрмаз. Нақат ке, мұны фақат сұртсек, мұны есе болмейді ме? Болады. Болады ме? Болады. Пайдасы бар ма? Пайдасы бар. Айзлар, жүді болмағанда қан елі тәйір. Фақат подаграм дәмәз. Жүді болмағанда қан елі тәйір кен? Фақат подагра дәйіміз. Қан. Марым ке, шамалдышлыда яшы ордан береді. Ошқозан яра кәсәлігді жүді қан пайдасы күчілі бұнар сәлі. Қамда асал лим. Хоп, ikki osh qoshiq asal qo'shdik. Demak, endi bir xilmasiga hosil bo'lguncha aralashtirib olamiz. Juda ajoyib retsept asosida tayyorlanyapti. Endi ko'ramiz hozir qanday mahsulot paydo bo'ladi. Bosing. Demak, mana blenderdan o'tkazdik. Bir xil massaga ega bo'lgan qorishma tayyor bo'ldi. Nima qilishimiz kerak? Buni og'rigan bo'g'imlarga kechqurunga surkab qo'yamiz. Yana shu joyda bir narsani aytib o'tishim mumkinki, Buni boylamasdan iste'mol qilish ham mumkin podagra kasalligida. Faqat bunga biz podorojnik, ya'ni zubturum giyohini qaynatmasini qo'shgan holatda damlamaga buni aralashtirib ichishimiz mumkin. Zubturum damlamasini choyni o'rniga damlab, ichiga 2 choy qoshiqda mana shu qorishmani solib shirinroq bo'lish uchun, to'g'rimi? To'g'ri. Undan keyin iste'mol qiladigan bo'lsak, ana limon choyi ham qon aylanishini ham yaxshi deb beradi. Foydaliroq. Baribir topdik azizlar. Biz qanday qilib bo'lsa-da buni iste'mol qilish yo'lini topdik. Bu ikkinchi retseptimiz edi, demak, uchinchi retseptga o'tsak ham bo'ladi. Bizga damlama kerak. Xo'p. Damlamamiz uchun aytib o'tganimda o'sha zubturun podorojnik giyohimizdan foydalanamiz. Buni nisbati qancha bo'ladi? Bundan 2 osh qoshiq solamiz. Tushunarli. Va bunga qancha suv qo'shishimiz kerak? To'xtab turing. Shoshib ketadilar E'zoz aka. Demak, bu 1 osh qoshiqda solishimiz kerak bo'ladi, to'g'rimi? 2 osh qoshiq miqdorida solishimiz kerak. Bunga 2 choy qoshiq shalfiya giyohidan qo'shamiz. Xo'p. Ya'ni marvarid gulimizdan. Bu bo'g'imlarda yig'ilgan oqsillarni juda ham yaxshi tozalab berish xususiyatiga ega. Ana. Agar tabobatga, ya'ni zamonaviy tibbiyotga qaraydigan bo'lsak, aynan tabletka ko'rinishida mana shu mechovoy kislotani haydaydigan dori vositalari bor. Mana shu dori vositalarini, demak, giyoh ko'rinishida mana shu damlama sifatida ham iste'mol qilish mumkin ekan. To'g'ri. Marhamat. Demak, bunga 200 ml qo'shamizmi? Qancha dam yedirishimiz kerak bo'ladi? 10 daqiqa tursa yetarli. Buni kuniga 3 mahal Har safar yangi tayyorlagan holatda ovqatdan 10-15 daqiqa oldin iste'mol qilish kerak. Bu podagrani oldini olish bilan birgalikda bo'g'imlardagi og'riqni juda ham yaxshi oladi. Koksartroz, artrit, bursit kasalliklarida ham juda ham yaxshi foydali xususiyatga ega. Demak, bu bizning 3-chi retseptimiz. 3-chi retseptimiz. To'rtinchi retseptimizda biz ham ovqat sifatida, choy sifatida ham ana yetib keldik ovqatga. Siz aytib o'tganingizdek, iste'mol qilishimiz mumkin bo'lgan, ratsionimizga tayyorlab qo'yishimiz mumkin bo'lgan ziravor sifatida aytishimiz mumkin. Har safar choy damlaganimizda yoki bo'lmasa ovqat tayyorlaganimizda buni qo'shib iste'mol qilishimiz mumkin. Buning uchun bizga har doimgidek yordamchimiz limon kerak. Limon. Xo'p. Limonni ikkiga bo'lib olib, biz suvini qisib olamiz. Menimcha juda zo'r bo'lsa kerak, shu limonni suvi bilan ayniqsa sarimsoq piyozni bir-biriga qo'shsak. Sarimsoq piyozni qanaqa holatda qo'shamiz? Sarimsoq piyozni biz ovqatga ishlatganda to'g'rashimiz mumkin. Choy damlab ichgan vaqtimizda buni butun holatda solsak bo'ladi. Chesnokni choyga solish g'alatimi degan savol tug'ilishi mumkin shu joyda. Tug'ildi shu savol. Boya bermoqchi edim shu savolni. Organizmda bo'ladigan har qanday viruslarni oldini olishda, infeksion kasalliklarni oldini olishda juda ham o'rni muhim o'ringa ega. Bu yoqimsiz hidga ega. Qaynagan suvga solgan vaqtimizda bu yoqimsiz hidi ketib qoladi. Limon buni hidini kesib yuboradi.
Azizlar, o'zingiz tabib ko'rsatuvini tomosha qilar ekansiz, ko'rsatuvimiz juda bir-biridan qiziq bo'lib bormoqda. Shu ko'rsatuv boshlangandan beri olmadan sho'rva qilish mumkinligini, mana shu sarimsoq piyozdan choy qilib ichish mumkinligini bilib oldik va bu hali oxirgisi emas. Azizlar, yozishni davom etasiz, kuzatishni davom etasiz. Bunaqa sir-sinoatlar hali juda ko'p, ishoning. Sarimsog'imizni mayda bo'lakka kesamiz. Juda ham maydalab tashlamaymiz. Limon sharbati tayyor. Hamda bunga ozgina zaytun yog'idan quyib qo'yamiz. Chesnogimiz ustini qoplasa yetarli. Buni faqat ovqatga solgan vaqtimizda yog' solishimiz mumkin. Choyga solgan vaqtimizda chesnokni faqat limon bilan aralashtirib, choyga damlab ichiladi. Bilamizki, podagra kasalligida metabolizm juda kuchli bo'ladi. Metabolizmni oldini olish uchun sarimsoq piyozli choy juda ham yaxshi foyda beradi. Tushunarli. Demak, foydasi ko'p. Foydasi ko'p. Amallab ichvasak bo'ldi. Yo'q, bemalol ichasiz. Ha, bemalol ichasiz. Shundan gapiraman. Demak, azizlar qo'rqmaymiz. Bemalol ichsa bo'lar ekan. Bu bizning 4-chi retseptimiz edi, to'g'rimi? Lekin hali tugagani yo'q. Bu tugagani yo'q. Shu o'rinda bu retseptimizga 5-chi retseptni ham qo'shib ketsak bo'ladi. Qanday qilib? Xuddi shu aytib o'tganimdek, limon sharbatimiz. Buni biz 4-chi retsept qilib olsak bo'ladi. Buni 4-chi retsept qilib olsangiz bo'ladi. Limon sharbatimiz aytib o'tganimdek, bunga zaytun yog'i bilan asal aralashtiramiz. Xo'p, demak, qancha qo'shib olamiz? Bitta limonimizni. Bitta limon sharbatiga 1 choy qoshiq asal yetarli. Yog'chi. Yog' qancha qo'shiladi? 1 choy qoshiq yog' qo'shiladi. Asalimiz aralashishi salqinroq, limon kislotasi kuchlilik uchun limonda. Bu massamizni bir xil holatga kelguncha yaxshilab aralashtirib olamiz. Buni kechqurun yotish oldidan belga, umurtqa qismiga surkash kerak. Chunki belimizdagi qon aylanishida, buyraklarimizdagi bo'ladigan yig'ilib qolgan tuzlarni, oqsillarni chiqarish uchun buyragimizga yordam berishimiz kerak. Xuddi shu o'rinda bu kompressimiz juda ham yaxshi foyda beradi. Ertalabgacha podagrani hisobidan kelib chiqadigan ishlarni oldini oladi hamda motivina chiqish normasini o'z holatiga keltirib beradi. Bu bizni 5-chi retseptimiz edi. Marhamat. Umuman podagra kasalligi aholi orasida juda ham keng tarqalgan desam mubolag'a bo'lmaydi, lekin uni aynan podagra kasalligi ekanligini ko'pchilik bilmaydi. Sababi bo'g'imlar ertalabda yoki tunning kechki vaqtida mayda bo'g'imlardagi shishlarni hosil bo'lishi yoki o'sha shishlar orasida og'riqlarni paydo bo'lishi bu podagraning ilk belgilari hisoblanadi. Shunday ekan, unga befarq bo'lishi esa shubhasiz dieta, ya'ni ozgina parhez qilmaslik esa bu kasallikni yanada avj olishiga sabab bo'lishi mumkin. Albatta, sizda parhez qilishga imkoniyat bo'lmasa, o'ylaymizki, biz taqdim etgan 5-ta retseptni albatta siz yozib olgansiz va undan foydalanasiz va bu retseptlar sizni mana shunday xurujli holatlardan saqlashga yordam beradi. Firzoba, sizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat tashrifingiz uchun. Rahmat. O'ylaymizki, siz bilan yana ko'p uchrashamiz. Albatta. Salomat bo'ling. Demak, azizlar, bugungi 5-ta retseptimiz sizga as qotadi degan umiddamiz. Albatta, har bir inson o'ziga o'zi tabib bo'lish kerak eng avvalo. Albatta, menimcha tomoshabinlarimiz ham ancha bilib qolishdi. Men o'zim zamonaviy tibbiyot sohasi vakiliman, lekin shu o'rinda tabobatdan ham mana ancha-muncha ilmga ega bo'lib bormoqdaman. Bu esa foydadan xoli emas ekan, azizlar. Shunday ekan, siz ham o'qishni, takrorlashni, bizni kuzatishni davom eting. Siz bilan o'zing tabib ko'rsatuvi bo'ldi. Yanagi ko'rsatuvda ko'rishguncha salomat bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.